Assalomu alaykum yulduzlar hayoti kanalining sevimli obunachilari. Jahon va O'zbek shou biznesi vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirilgan qiziqarli foto va videolarni e'tiboringizga havola qilamiz. Xonanda Dilso'z tug'ilgan kunini qanday nishonlagani aks etgan video bilan bo'lishdi. Xonanda Shahzoda kichkintoyi Xalid bilan tushgan suratini sahifasiga joyladi. U o'g'lining gipperpozitiv bola ekanligini ham yozib qoldirdi. Yulduz Usmon va onaning inson hayotida qanchalik muhim ahamiyat kasb etishi va onalarni tirikligida asrash kerakligi haqida gapirdi. Sani yurganingni yuvgan, sani butun sariq axlatlaringni tozalagan, onang aylansin deb hidlaringdan deb o'pgan onang tanirdi-ku sani. Turk aktrisasi Melissa Asli Pamuk kuzatuvchilariga yangi surat bilan ko'rinish berdi. Zarina Nizomiddin va kuzatuvchilarini 9-may xotira va qadrlash kuni bilan tabriklab, Moskvada haligacha sovuq ob-havo hukm surayotganini yozib qoldirdi. Lola Ahmedova ham kuzatuvchilarini xotira va qadrlash kuni munosabati bilan tabrikladi. Xonanda Kanisa ilk marta qizi Aishani kuzatuvchilariga ko'rsatdi. Va nima sababdan shu kungacha farzandining yuzini yashirib kelayotganiga izoh berdi. Farzandingizni yuzini nega yashirasiz deb ko'p savol berishadi menga. Farzand ota-onaning eng nozik tarafi, bebaho boyligi. Men shu kungacha bu boyligimni badnafs ichi qora insonlarni nazaridan Allohdan qo'rqmasdan yozadigan jirkanch izohlaridan himoya qilishga harakat qildim. Alhamdulillah qizim ancha katta bo'lib qoldi. Ko'chalarga chiqyapti. Tez orada bog'chaga borishni ham boshlaydi. Ya'ni bu yog'iga ko'proq Allohimga omonat qilaman endi. Farzand orzu qilganlarga Robbim farzand bersin. Butun dunyo bolalarini Allohim himoyasiga olsin, deydi u. Yosh aktrisa Dilshoda Rustamjonova ilk marta ona bo'ladi. Diana Yagofarova syomka jarayonlarida obrazga kirishib ketgani haqida post qoldirdi. Munisa Rizayevaning garaji yana bir avtomobil bilan bo'yidi. Xonanda Toshkentdagi o'rtacha narxi 900 million so'm bo'lgan L9 avtomobili. Керамический состав. Вы молодцы. Спасибо вам огромное. Как круто. Вы нам еще и тонировку сделали, если я не ошибаюсь. Да. Я вижу свое.